Ha opa, tinchlik mi? Ertalabdan hamma yon tutib qopsiz. Ertalabga nonushtaga choy qo'yaman. Siz ovora bo'lmang. O'zimiz uchun o'zim tayyorlayman. Boring ishga ketavering. Kelin. Bilasiz-ku, qandga salim bor. Ertalabda bir qo'yib charchib ketmasam, og'ir qolmaydi. Menga qarang. Na gazga pul to'lasiz, na ro'zg'orga qarashsiz. Uyalmaysizmi tekin tomoq bo'lib o'tirishga? Unaqa demang, kelin. Unaqa demang. Nalukka pul to'layapman-ku. Axir, farrosh bo'lib ishlasam, oilaga o'zimga zo'rg'a yo'lkiramga yetsa, qanaqa qilib to'layman? Farrosh oilaga qancha yon pullar? Topgan pulingizni ko'chaga ishlatavering. Ukangizga hech rahmingiz kelmaydi. Uni ustiga ikkinchi yeringizdan qaytib kelganingizdan beri uyimizga sovchi ham kelmay qo'ydi. Nega bunaqa deysiz? Peshonam sho'r bo'lsa, men qanday? Bo'ldi qiling deydiyona. Hammasiga o'zingiz sababchisiz. Menga oson tutganlarni Allohim boshiga solsin ilohim. Ha, meni qarg'ayapsizmi? Siz boqib o'tirgan ukangizni qarg'ayapsizmi? Yo meni qizlarim qarg'ayapsizmi? Qushim kampir. Deysiz, qarg'aganim yo'q. Ko'zimni jigarlarimni qarg'aymanmi? O'chiring ovozingizni. Qarg'amadim kelin. Hali qo'ynimda ino saqlayotgan ekanman-a. Meni qizlarimni baxtsiz bo'lishini xohlaysizmi? Jonimga tegib ketdingiz. Qushim kampir. Ha, zinadan yiqilib tushdim. O'tgan safar ham qo'lingiz qon taxtaga ilinib yiqilgan edingiz. Bunga ham 10 kun bo'ldi. Nimaga qadib yiqilaverasiz? Shu uyingizda jinpin bormi deyman-de, nuqulsiz chaladi. Shunaqa bo'lsa kerak-da, keyingi paytlarda bilmasam endi qarib qoldim shekilli. Sal narsaga ham turtinib yiqiladigan bo'lib qoldim. Ko'zingiz yomon ko'karibdi. Kurgan odam ko'chada eri urgan deb o'ylaydi. Yeriz bo'lsa ham mayliydi. Yeriz ham yo'q bo'lsa. Har doim shunaqa ko'zingiz ko'karib yurasiz. Ha. Bu hayotni kaltaklarida nazokatxon. Xudo urgan ayolmanda o'zi. Opa, sizni xafa qilmoqchimasdim. Mani kechiring. Yig'lamay, opa. Boshqa gapirmayman. Bo'ldi, yig'lamay. Sizda ayb yo'q. O'zi juda ham to'lib turgandim. Shunga yig'ladim, xolos. Opa, xohlasangiz ham ishingizni o'zim qilib qo'yaman. Siz uyga borib dam olsangiz bo'ldi, xo'pmi? Men pollarni ham o'zim artib qo'yaman. Yo'q, qo'ying, o'zim qilib qo'yaman. Qiladigan ishim ko'p, qilaveraman. Xo'jayin kelib qolsa, meni ishdan haydaydi. O'zi zo'rg'a ish qidirib, mana shu yerga joylashganman. Opa, bugun xo'jayinimiz kelmaydigan kuni. Keling, menga bering shuni, siz uyga boring. Men o'zim hammasini amallayman. Nazokatxon, do'konda yeyishga bu narsa olib ketsam maylimi? Oylik olganimda to'layman. Sekin-sekin uzaman qarzim. Mayli opa, oling xohlagan narsangizni. Nima bering? Bir muhanka non bilan
Az yine gelmesi bir ses oladı. Küçükken o kadar ki iyiyim ben. Mən əşəxə dəfə? Hey, nəsəl qatxan? Jüdə qob nərsə salıyız ki, bülənin pülünü qəndə qılıb tuğlayın mən. Opa, mən bor mən ku. Hicəm qovatıramı, özüm tuğla varam, xoq mı? Siz üyə barı, əz sıqqını çay bülən, bülənin yiyib uqlayın, xoq mı? Rəhmət, nəsəl qatxan. Bərəkə topin, rəhmət. Məhələ qocayın gə, o siz üçün də qoyarsınız. Bereket olsun. Şuna kaygı yakışı adamlarım var ki. İrtele ben çay içme geldim. Yüge bağırıp çay içeme. Onlardan bereket olsun. Ne gibi düşünce azablarını bire sahip bayım. Kayısı kıyan günahlarım için düşünceleri kurulu yaptım yine. Şünçelerim azab verirsem ey Hudayım. Şünçeler günahım kup mu benim? Eşelem şünçelerim şur buladım. Unutmuşum bir yüzlerim bir sosya. O'g'ri tomoq. Hali senga ko'rsatib qo'yaman, qana qilib ovqat bekitib yeyishni. Hozir dabdalini chiqaraman. O'g'rilarga o'xshab bir chetda o'zingiz yeb o'tiribsizmi? Ertalab ham choy ichib ketmadim. Oshxonaga kirsam jahlis chiqyapti. Nima qilay? Ochimdan o'lib qolmaymanku. Ha, bizaniki o'rtada, sizniki to'rvadami? Keling. Bu nima deganingiz? Ishxonamizda qizlar so'v berishdi. Menga bir burdan onam yetadi. Oling, olib kelib ketaman kerak. Shundoq bo'ling. Oho. Ja, hayot yaxshi-ku. Qimmat narsa olib berishibdi. Ishxonamizda Nazokatxon degan qiz bor. Juda ham yaxshi qiz. Birinchi marta shunaqa narsalar olib berishi. Siz borib, bizni yomonlagan bo'lsangiz kerak-da. Ukam meni uradi, menga hech narsa berishmaydi deb. Shuning uchun rahmlari kelib olib berishga mana shularni. Astag'firulloh. Nega endi sizlarni yomonlar kimmi? Uyalmadingizmi? Bir bo'lak kolbasa bilan non ko'tarib kelishga. Shu ishingiz bilan bizga isnod keltirdingiz. O'zi uyimizga sovchi kelmay qo'ydi. Endi opasiga ovqat bermaydi degan gap qilishadimi, a? Shu sizni gaplashib, qariyalar uyiga joylashtiramiz. Ana o'sha yerda tinch o'tirasiz. O'zingizga o'xshagan sheriklar topasiz. Sizga o'sha yer tinch. O'zingizga o'xshagan o'rtoqlaringiz bo'ladi. Tinch o'tirasiz o'sha yerda. Nima? Meni o'z uyimdan haydayapsizmi? Sig'may qoldimmi? Axir bu ota-onamning uyi-ku. Sizga og'irligim tushyaptimi? Sig'may qoldimmi? Endi bu uy ukangizniki. Hamma o'z uyida tinib tinchib o'tirish kerak. Tushundingizmi? Menga qarang, keling. Bu uy meni uyim. Ota onamdan qolgan uy, rahmatli otam qurgan, bilasizmi shuni? Ukam qurgan deyam mayli edi. Sizga ertalabki janjal kamlik qildimi deyman-a? Yana urush boshlayapsizmi? Menga qarang, kelin.
Kaçan geçe beni horlayısılar. Öz üyümde özüm yegonuma. Nege onaka azap berurasılar. Ahırsız. Beni kelinimsiz ku. Nege beni saldırmaysız. Haddinizden aşmayın. Nima? Meni begonasiz demoqchi mısınız, ha? Siz kelgindisiz. Bor yo'q qil demoqchi mısınız? Hali shoshmay turing. Men sizga ko'rsatib qo'yaman. Kelin. Alo. Dadasi. Yana opangiz janjal boshlayapti. Meni kelgindi deyapti. Tez yetib keling dadasi. Meni uyda haydayaptir dadasi. Tez keling. Bu uy ham hamma joy ularniki ekan. Voy, tez yetib keling. Hozir meni bu narsa qilib qo'yadilar dadasi. Kelin, tuhmat qilmang. Nega yolg'on gapirasiz? Men unaqa gaplarni gapirmadim-ku. Kelin. Meni uy olishga pulim yo'q. 10 yil ishlab uyga deb yig'ib qo'ygan pulimni ham kerak bo'lib qoldi, qaytaramiz deb oldinglar-ku. Qanaqa pulni aytyapsiz? Esingizda bo'lsa, bundan 2 yil oldim. Shavkat ishlar yurishmay qo'ygandi. Opa, yig'ib qo'ygan pullaringizni bering. Sizga qaytaraman albatta deb. Uy olaman deb yig'ib qo'ygan pullar necha yillab misqollab yiqqan pullarimni oldinglar-ku. O'shani ham qaytarib bermadinglar, indamadim. Men sizlarga ishonib bergandim. Ahmoq bo'lmasa, sizlarga ishonarmidim? Jigaringizga bergan bo'lsangiz, minnat qilmang, tushundingizmi? Bergan bo'lsangiz, o'z ukingizga berdingiz. Nima farqi bor? Ish qilib sizlarga berdim ko'pullarimni. Endi bo'lsa, pullaringizni ham qaytarib bermasdan o'z uyimdan haydab chiqaryapsiz. Axir bu ota-onam qurgan uy-ku. Ukam qurgan bo'lsa ham mayli. Voy, o'lmasam otam qurgan uy deb hadeb yuzimizga solaverasizmi? Agar bilsangiz, bu uyda Shavkat akam haqqlari ham bor. Agar eringiz uyda jim o'tirganingizda, o'zingiz uy joyingiz bo'lardi. Ikki marta erga tegib, vaqt topa olmay qaytib kelgan ayol qanaqa uy haqida gapiradi, a? Sizni tilingiz boshingizga ega. O'sha yerda ham jirtillagansiz-da, shuning uchun eringiz haydab yuborgan. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlik bormi o'zi? Voy dadasi, qarang nima deyaptilar? A bir nima deng, qizlarimizni qarg'ayaptilar-ku. A bir nima deng dadasi? Ha? Urma, urma jigarim. Urma, jigarim ko'kam urma. Ha? Urma, jonim urma, qo'lim qotadi. Nima ko'rasiz, uyalmaysizmi ko'p-ko'p ayol urgani? Ochingizni chaqiraman. Bo'ldi, opa, hozir men militsiya chaqiraman. Yo'q, yo'q. Militsiya chaqirmang. Opa, sizga sana qamatdi degan. Gap ko'p bo'ladi. Yo'q, yo'q. Jonna chaqir. Bu sen kimsan o'zisan? Qayerdan kelmaysan? Mashoqida opa bilan bitta ishxonada birga ishlayman. Xo'jayinimiz yordam puli bergandilar. Shuni tashib kelgandim. Cho'qqilinglarni ko'chadan eshitib kelyapman. Boring chiqib keting, yo'qoling bu yerdan. Rahmat deng kirganimga. O'ldirib qo'yardinglar opani bo'lmasam. Keyin qamalib o'tirardinglar. Nima? Advokatimisiz? Olib keting bo'lmasa o'zingiz bilan. Olib ketaman ham. Boring yo'qoling. Yuring opa, ketamiz. Abule sizni urib o'ldirib qo'yadi-ku. Yo'q. O'z uyimdan ketmayman, chiqayapman. Otam uyim-ku bu. Qayoqqa boraman? O'zimga ham opasini uradimi? Menga ko'targan qo'llar. Sinsin ilohim. Bu nimani ajr olsa, olsam o'l, haqiqatdan o'ldirib qo'yaman o'zi. Bo'ldi qiling. Yuring opa, ketamiz. Bular bilan qoldirmayman sizni. Turing. Yuring. Ana,
Kurdiz mi? Opoistil zahar. Çaksa öldürüp koyu kaladı. Pısmık. Şunu için o bilen bir tuydu yaşayayım kemiydi. Anne matal değilsen, kocayı kana kıl haydiyim ha. Anne, kariyeli uygucu oylaştırayım. Peki yapılaştım, kinsesi yuğulan olmasayken bu mu? Bırın rüya bir yolda farroşluğu giden değil. Kurdiz mi? Şu opes hiç kimde kereyemez. Taşlandık. Hatta ozu uzun ham canına getirip gitken. Bunu da başım ağırtma. O prizi kursam, asaplarım bozulup getirdi. Ben çoğunu yükettim. Ha, mazzeyken de çoğunama çoğuna yürür. Bizi uyuda nansız oturur muyuz? Yana başladın mı? Yürü yüge kiramız. Ay, Nazakat Han. Ayısı aldılar da, cüda ne kuleydi. Bir kuar ap geldiysem beni. Hiç cam hıcalet buladgen cay yok. Şahı depa, bize anamla bile yol kusturamız. Adamla otup gitgeldi. Anamla hem sizge okşigen, kıynalgen, saddegine ayolle. Hala, apasın gildiği bu kitesle. Lekin, uzlarını hiç cam kapa kıldırıp koymuyorlar. Qiyinchiliklarni doim mardona bor kurashib kelganlar. Hozir sizlar tanishtirib qo'yaman. Mazza qilib tanishib, gaplashib o'tirib opa singil deb bo'lib ketasizlar. Qani yura qoling, uyga kiramiz. Yuring. Qanday o'pilarkina? Yuring. Oye, oca. Assalamu alaikum. Yaxshi o'tiribsizmi? Qo'lingni yuv, ovqatsiz ana, ovqat pishdi. Oca, qani sizga kim olib keldim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz? Ishxonamizda birga ishlaymiz. Aytdim-ku sizga bir opa bor deb. Shular birga olib keldim o'zim bilan, oca. Yaxshimisiz? Mehmon xush kelibsiz. Juda yaxshi qilibsan-da qizim. To'rt devor orasida siqilib o'tirgandim. Dardkash topildi menga ham. Nazokatxon, qo'yarga qo'ymasdan yuringni olib keldilar. Birozdan so'ng ketaman. Hech kim hech qayerga ketmaydi. Bugun bizning mehmonimiz bo'lasiz. Yotib ham qolasiz. Oyjonim, biram fazandalar, biram shirin ovqatlar pishiradilar. Oh, oh, oh. Oyjon, biram qornim och. Ovqat suzamizmi? Ben bu mesela dasturxon yasataman. Yo yo, o'g'ri bo'lmang. Nima keragi bor, opachon? Hech ham xijolat bo'lma. Mehmon kelgan uyga baraka kiradi. Qizim ham mehmonlarni yaxshi ko'rishimni biladi-ku. Zo'r ish qilib topib keldim. Gaplashib o'tiramiz. Hozir men choy damlayman. Bechoraning yuzlari ko'karib ketibdi. Unga nima qilgan? Sizdam oyjon, sizga aytardim-ku, har doim yuzlarini ko'kartirib yuradilar. Birga ishlaymiz-a bular bilan. Har doim hayron bo'lardik. Qattan bunaqa yuzlari ko'karib keladi deb. Bugun guvohi bo'ldim. Ukalari turar ekan-da. Voy o'lmasam, xudodan qo'rqmaydimi emasiz? O'z ko'zlarim bilan ko'rdim oyjon. Janjal ustiga kirib qoldim. Barzangida ukani qo'lidan zo'rg'a ajratib olib keldim. Kelmayman-da biroz uyaldilar. Yaxshi turibsan qizim, baraka top. Barzangida yashab tursinlar. Uyimdan ketmayman deb turib olibdilar. Zo'rg'a ko'ndirib olib keldim. Ukalari o'ldirib qo'ysa aniq-da. Yur tezroq oldilarga kiraylik. Yuring. Thank you.
Ayna, çıkan sen. Kalpte bu şey. Kalpte maşına kadar çıkarttı. Sana bana götü var mı? Ben o zaman sen taksi çakırı veremem. Ben ağız telefonuna çakırı veremem. Ne işim bu mesela? Var. İçkerge bollan yanı yıkır. Ben fotonum yanı var. O ayna, peki arka olsun. Var, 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 var. Vayla, ihtiyat bugün. Bechora ayoli. Rosa qiynalgan ekanlar. Voy, uxlab qoptilar-ku. Jigarlar ham shunaqa bo'ladimi beoqibat? O'zi boshqa qarindoshlari bormikan? Xabar olisharmikan? Voy, tobayi, shunaqa ham. Bir akıbet çıkarlı bularken. Adamla günümü buluyordu uzun hayranlar. Karındaş uruğundan hem haber alışı yok. Bu dünyada soru cevapladı. Uylaşmaz mı ki kanak kırıp ödemizdi bu. Yok, mayli. Mayli, kiçkini kek koyun. Kuynelerimden birerim. Uğlat dursun. Nazokat ham qanilar? Nazokat ishga ketdi. Voy. Men ham borardim-ku. Hojangga o'zim yetib qo'yaman dedi. Bugun dam oling. Onajon. Ishga bormasam bo'lmaydi. Qarzlarim bordi meni. Bir kun ishlamasangiz ishlamabsiz-da. Mazza qilib bugun gaplashib o'tiramiz. Dam oling. O'rtoq so'raganini aybi yo'q. Farzandlaringiz. Farzandlarim. Farzandlarim yaxshi yo'q. O'lmasa ular bilan qayoqqa ham sig'ardim. Xudoni o'zi chevar ekan. Nima yaxshi yo'q, nima yomonligini bilar ekan. Voy. Rostdan ukangiz nazokat etgan ekanmi? Afsuski. Shunday. Lekin bir tarafdan ayb o'zimda deb o'ylayman. Nimaga o'zimda deb o'ylaysiz? Men yoshim ancha o'tib qolib, 40 qiz bo'lib turmushga chiqqanman. Erimni
to'rtta farzandi bor edi. Ular meni chiqishtirishmadi. Ajrab, ota uyimga qaytib keldim. Keyin ikkinchi turmushga chiqishimdan xato bo'lgan ekan. Ikkinchi erim meni qotillikka emas, uyiga xizmatkorlikka olgan ekan. Opacham, ko'rmagan kunim, chekmagan azoblarim qolmadi. Yana uyga qaytib bordim. Peshonimni yozganidan qochib qutulolmas ekansan. Ota-onam menga siqilib, bu olamdan o'tib ketishdi. Ko'rdingizmi? Qanaqangi xudbin ayolman. Nimaga qo'l ursam, hammasi xato bo'lib chiqadi. Ishi yurishmagan bir peshonasi sho'r ayolman. Qanaqa demang, bu taqdirni sinovlari. Kelinim ham menga hech kun bermaydi. Kelinim ukam gichkichlagan, gichkichlagan. Ular ham meni rosa xo'rlashdi. Undan ko'ra o'lib ketgan yaxshi edi opajon. O'z ota uyimda o'zim begonaman. Qayerga boray? Osmon uzoq, yer qattiq ekan opajon. U qiyinchiliklarni bir kun rohatini ko'rasiz singlim. Ko'rarmikin mana opajon? Yaxshi bo'lib ketadi, ko'rasiz ham. Men ayollari bo'laman. Nima bo'ldi? Bilasizmi, xo'jayiningizning umurtqalari qattiq shikastlangan. Endi oyoqqa turib ketishlari darg'umon. Oyoq qo'llari ishlamayapti. O'zlariga kelganlar, o'qishlari joyida. Lekin o'rnlaridan turib keta olmadi. Endi ularga alohida parvarish qaror kerak. Sizni his kerak. Ularga yaxshilab qarang. Qachongacha shunaqa yotadilar? Bilmadim. Buni faqat Xudo biladi. Biz qo'ldan kelgan hamma ish qildik. Endi sizga sabr bersin, kuch-quvvat bersin. Xo'jingizga yaxshilik qiling. Xudo xolisa oyoqqa turib ketadi. Sektora keldi nima? Shifokorlar nima dedi? Endi bir umrga to'shakka mixlanib yotar ekansiz. Umurtqangiz shikastlanibdi. Bunaqa bemorlar kamdan-kam holatda tuzalib ketar deyishdi. Ha. Sizning bu ahvolingizda juda qiyin. Endi nima qilamiz? Kim bizani boqadi? Men kasalim bilan kurashyapman. Sen kim bakadı deseler? Ha doğrusu de. Kim bakadı mı sana? Ha sizge kim karıydı? Sen karıysan. Zahri kepti mi? Ha menem ne de otursam, rozgarımızı kim karıydı? Kızlarımız kim kepti bu koşken? İyi kuysi isçi. Opa'nın kardeşi oldu mene. Uşukuna opa'nın bilimi var sağlık yani. Mene karıydı. Opa'yı çakırıp gelaydı. Keçirim, soruysuz. Qaysi yuz bilan so'rayman? Ha. Qayerdaliklarni ham bilmaymiz opangizni.
Ana neç gün buldu, hali uyga kelmadılar. İşxonasiga bormadingmi? Yo'q, zarar kelibdimi? Opamni topsak zo'r bo'lardi da. Ha, mayli. Men qidirib ko'rarman opangizni. Oy, kim bor? Oy, bir qultum suv beringlar. Oy, kim bor? Oy, qarasanglar-chi. Nega hadi baqiraverasan? Qayoqda yuribsan, sandiroqlar? Ertalab chiqib ketgansan, shom bo'ldi o'sha. Na birov ovqat beradi, na suv beradi. Hech kim hech narsa bermayapti. Dori ham ichmadim darsi. Bolalarim ham yo'q. Bir o'zim qolib ketdim-ku. Ha, men nima qilay? O'ynab yuribmanmi? Ko'chada pul topish uchun yuribman. Menda nima ayb? Yosh umrimni xazon qilib, sizga tuvak tutib o'tirayman endi? Menga kasalband et kerak emas. Bolalarimizni o'ylasang-chi, qadimiy to'y qilamiz. Otasi nogiron qizlarni kim kelin qiladi? Hozir hammasi bolalarniki sovchilikka boradi. Qizlaringizni Turkiyaga jo'nataman. O'sha yerda erga tegib ketishadi. Jinni bo'lib qoldingmi? Qanaqa Turkiya, qanaqa yer? Mana esim joyida, sizni esingiz past. Bolalarim Turkiyada o'z joyini topib ketadi. Siz hech qachon oyoqqa turmaysiz. Jonim ketib ketdi. Ketaman. Boring. Qo'y, suv beringlar. Onasi. Qizlarim. Onasi qattasan suv ber. Voy kim u? Onasi, sen keldin mi? Ya kızlarım? Sıla mısla? Çok geç yok. Ne bakıyorum gibi oturtsa? Oy, geç yok. Oy, çok geç yok. Ne mi buldu geç yok? Düzey misin? Babacan, var mısın? Geç yok. Düzey misin? Koca değilmişmişler. Yolg'ondim, ishonmagandim. Yaxshimisan? Opajon, mana bu davrda mani kechiring. Ukajon, bo'ldi. Sen siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Opajon, bir qultum suv bering. Ertalabdan beri suv ichmadim, chanqab ketdim. Nima? Suv? Hozir, hozir. Shukajon. Sen başını kurtarayım. Yorulma umursun. O da anamdan kalken yok yorulma. İç iç yani iç var. Doyup iç. Oldu mu? Rahmet babacan. Rahmet. Babacan siz mi yöntaşa gitmişsiniz ha? Geçen. Bunu ben de geldim. Opayam o'z ukasini tashlab ketadimi? Nega unday deysa? Hech qachon tashlab ketmayman. Bilsang agar. Jigar hech qachon jigarini tashlab qo'ymaydi jon uka. Rahmat, opajon, to'g'risi shukr. Jon uka. Laklarim ko'rinib qolmasin. Jon uka. Meni baxtimga umring uzoq bo'lsin ilohim.
Thank you.